Alloh taolo erkak va ayolni bir-biridan ancha farqli qilib yaratgan. Erkaklarning eng katta ojizligi bu ayollardir. Erkak kishi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, boy yoki kambag'al, sog'lom yoki bemor, ozg'in yoki semiz, qanday madaniy qatlamga tegishliligi, qaysi tilda so'zlashishidan qat'iy nazar, ularni birgina ojizlik bog'lab turadi. Ayollar. Ayollarga kelsak, Alloh taolo ularni shunday yaratganki, ko'plab vaziyatlarda ular erkaklarning yuqoridagi kabi ojizligini unutib qo'yishadi. Ular buning qanchalik jiddiy muammo ekanligini bilishmaydi. Shuning uchun ham ko'zlaringizni tiying deyilgan oyatni o'qiganlarda o'zlaridan kelib chiqib, buning nimasi shunchalar qiyin, nima uchun bu erkaklarga shunchalik qiyinlik qiladi deb o'ylashadi. Erkak shunday yaratilganki, buni siz tushuna olmaysiz deyilsa, nimasini tushunmayman? Sizlarda ham xuddi mendagi kabi ko'z to'r pardasi bor. Ko'z orqali ma'lumotlarni bir xilda qabul qilsak, xo'sh, muammo nimada deyishadi. Ayollar erkaklardagi Alloh bergan ixtiroslar qanchalar kuchli ekanligini va o'z oyatida odamlarga ayollardan shahvatlarning muhabbati zinatlandi deb birinchi navbatda ayollarni vasf qilganligini tushunmaydilar. Erkaklarga muhabbati zinatlanib qo'yilgan eng asosiy ixtiros bu ayollarga bo'lgan ixtirosdir. Bu erkak kishi tushib qolishi mumkin bo'lgan eng xavfli fitnadir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z ummatlariga nisbatan eng ko'p nimadan xavotir olganlar? Ayollarga bo'lgan ixtirosidan. Agar ayol buni tushunsa va erini bunchalar ojizsiz, nigohingizni tiyish shunchalar qiyinmi deb ayblash o'rniga yoki eriga har kuni va'z o'qish o'rniga u har damda yo'liqadigan vasvasalarni qaytarish bilan yordam bera oladi va buni uddalaydi. Har bir ayol tushunishi lozim bo'lgan jiddiy masalalardan yana birini keltirsak. Er har kuni ishga borar ekan, jamoat transportlarida anchayin ochiq kiyingan ayollarni uchratadi. Bu kabi ayollar beg'ubor nigohlarni har yonga qaratib, har kimga jilmayib boqishadi. Ko'plab ayollar o'zlarining aqliy salohiyati yoki fikrlari hech kimni qiziqtirmaydi deb o'ylashadi va atrofdagilarning hurmat e'tiboriga sazovor bo'lish uchun ular oldida go'zalligini namoyon qilish, ochiq-sochiq holda ko'rinishni lozim topishadi. Erkaklar ularga nazar solganida, ular o'zlarini o'z-o'ziga bo'lgan hurmati ortganday his qilishadi va shuning uchun ham ular shunday kiyinishadi. Lekin bu dahshatli va achinarli adashishdir. Mana, er ishxonasiga yetib keldi va u yerda uni kotiba "Salom, ishlaringiz yaxshimi? Tushlikka nima yeyishni xohlaysiz?" kabi so'zlar bilan mayin jilmaygancha kutib oladi. Ko'cha-ko'yda ham shunday. Hatto har qadamda uchraydigan reklama bannerlarida ham o'ziga nimadir taklif qilayotgan go'zal va maftunkor ayollarni uchratadi. Va nihoyat u uyiga yetib keladi va u yerda uni darg'azab ayoli "Nimaga bunchalar kech qoldingiz?" degan xitob bilan kutib oladi. "Avtobus kechikdi" degan javobiga esa "Yana avtobus, boshqa bahona topolmadingizmi?" degan qo'pol savol qaytadi. Er har kuni o'sha norozi qiyofani ko'radi. Bunday hol 1-2 marta bo'lsa-ku mayli, lekin 10-12 yillab muntazam ravishda davom etsa-chi? Bunday holda erkakda ayolga nisbatan norozilik paydo bo'ladi. U bundan xafa bo'ladi, garchi ochiq aytmasa-da. Kun sayin unda ayolga nisbatan norozilik va g'azab kuchayib boradi. Buning yechimi esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, ayol erini ko'chadan kelganida tabassum bilan kutib olmog'idadir. Ayol erini sovuq va ters kutib olishi go'yo uning yuragiga xanjar sanchilganday ta'sir qiladi. Bunday vaziyatda er indamasa-da, uning qalbi jarohatlanadi va bu ularning munosabatlariga salbiy ta'sirini o'tkazadi. Endi er ham ayolidan kamchilik qidira boshlaydi. "Ovqating buncha bemaza, tuz soldingmi o'zi?" Bolalarga ham baqira boshlaydi va bularning hammasiga ayolining bergan ozorlari sabab. Agar ayol erini tabassum qilib kutib olganida-chi? Bu holda ular kunning qolgan qismi va butun oqshomni yoqimli suhbat, hazil-huzul bilan o'tkazishar edi. Er ayoliga "Meni tinch qo'y, boshim og'riyapti" deyish o'rniga u bilan gaplashib o'tirgan bo'lardi. Qarang, birgina oddiy tabassum nimalarga qodir ekan. Biz bundan foydalanmas ekanmiz, bir-birimizga nisbatan norozilik va g'azab to'planib boraveradi va oxir-oqibat oila tanazzulga yuz tutadi. Buning orqasidan ayollar doim erining e'tiborsizligidan shikoyat qilsa, erkaklar ayolining ezmaligi va ters muomalasidan noliydi. Shunday ekan, er-xotin hadeb bir-biridan kamchilik qidirmasligi, aksincha, bir-birlari haqida qayg'urmog'i, o'z oldiga biror maqsad qo'yib, har daqiqada bir-biriga yordam berishga tayyor bo'lmog'i lozim.